بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر الله حق عز وجل سز و بزلرنا بو دنياغا امتحان üçün yubardı. Ana şu dünyada biz imtihan kılıp Allah حق عز وجل bendeligimizni baca kılıp ibadatu takvalar ile ezgulik bilan, xayr baraka bilan yashab, ison omon bu dunyodan o'tib olsak, agar mana shu qilgan ibodatlarimiz qabul bo'lsa va bizni amal daftarlarimiz taroziga qo'yilganda yaxshilik amallari yozilgani og'ir kelsa, biz zafar topuvchilardanmiz. Bizlarning yelkamizda hammamizga ma'lum bo'lgan ikki farishta, kiroman kotibinlar har bir qilgan amalimizni yozib turibdi. Yaxshilik amalimizni ham yozishyapti, yomonlik qilgan gunoh amallarimizni ham yozyapti. Bilmaymiz azizlar, qiyomatda qaysi biri og'ir kelarkin. Savob yozilgan daftarimiz og'ir kelarmikin, gunohlarimiz og'ir kelarmikin, buni Allohning o'zi biladi. Ammo Allohdan umid qilamizki, savoblarimiz ko'p bo'lsin deb. Mana shuning uchun umr ko'rishlikni xohlaymiz. Allohim, yana menga ertalab turganimizda umr berdi. Savob daftarimni to'ldirishlik imkoniyatini ato qildi. Allohga shukrlar bo'lsin deb darvozadan qadam tashlab ibodat va taqvo ila hayotimizni boshlaymiz. Mana shu sabab azizlar, ota-onamiz olamdan o'tganda ko'zimizga yosh olamiz. Aslida o'limga hammamiz iymon keltirganmiz. Otamiz bo'ladimi, onamiz bo'ladimi, yaqinimiz bo'ladimi, o'zimizmi, bir kuni bu dunyodan o'tamiz. Lekin inson olamdan o'tganda qo'rqadigan narsaning eng asosiysi daftarda qancha amal bor ekan. Otam olamdan o'tib ketdilar, onam olamdan o'tib ketdilar. Savob daftarlarda biror narsa bormikin? O'zim olamdan o'tyapman, yoshim katta bo'ldi. Savob amalim daftarimda qancha ekan? Mana bu narsani o'ylab odam tashvish qilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam mana shuni bilganligi uchun ham bizlarni qalbimizga bitta taskin bo'ladigan narsani berib ketibdilar. Mana shu daftarimiz biz olamdan o'tgandan keyin berkiladi. Qaniydi 100 yil yashasak, qaniydi 200 yil yashasak u daftarlarimiz to'lib ketsa. Lekin Alloh bergan umrcha yashaymiz-da. Daftar qancha bo'ldi ekan, qancha savob yozildi ekan deb qo'rqamiz. Lekin mana shu daftarimizni azizlar, biz olamdan o'tib ketgandan keyin ham 100 yillar savobimizni yozadigan daftarimizni berkitmasdan turish imkoniyati bor ekan. Rasulimiz alayhissalom aytdilar: "Idza mata al-insan inqata anhu amaluhu." Agar inson olamdan o'tsa, uning amal daftarlari kesiladi. Olamdan o'tgandan keyin endi savob yozilish to'xtaydi. Ammo lekin 3 toifa bor dedilar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam. Mana shu 3 kishiniki savob amalini yozadigan daftari berkilmasdan turar ekan, savob yozilaverar ekan. Bu birinchisi sadaqayi joriya qilgan odam. Ko'prik qurgan, yo'l qurgan, quduq qazigan, masjid madrasa qurgan, shifoxona qurgan, ko'pchilikka manfaat yetkazadigan biror bir ishni qilib qo'ysangiz, o'sha qilgan inshootingiz toki odamlar orasida foydalanib turar ekan, to u buzilib yo'qolib ketgunga qadar insonlar foydalanaverar ekan, sizni amal daftaringizga savob yozilib turaveradi. Natijada qiyomatda savob yoziladigan daftarimizni og'ir bo'lish imkoniyati ko'payadi. Ikkinchisi al-ilm yuntafi'u bihin nas. Bir ilm qoldirsa-yu boshqalar bundan manfaatlansa. Kitob yozib tashlab ketgan bo'lsa, qancha-qancha olimlar o'zlaridan kitoblarni tashlab ketdiki, asrlar oshi o'qilyapti-da azizlar. Shunday kitoblarki, yillar davomida 100 yillab, 100 yillab, 200 yillab, 300 yillab haligacha tilovatdan to'xtamagan kitoblar bor. Bular uchun savob yozilaveradi. Yoki bo'lmasa shogird qoldirib ketsangiz, hunaringizdanmi, ilmingizdanmi shunday bir shogird qoldiringki, o'sha siz o'rgatgan ilm bardavom bo'lsin. To u bardavom bo'larkan, daftaringizga savob yozilaveradi. Savol tug'iladi. Nima qilaylik? Sadaqayi joriya qiladigan bo'lsak, dunyoyimiz yo'q-ku. Kitob yozaylik desak, ilmimiz yo'q-ku. Shogird qoldirishlikka imkoniyatimiz yo'q-ku, ilmsizmiz. Demak, bizni amal daftarimiz berkilarkandir. Yo'q azizlar. Uchinchisini Rasulimiz alayhissalotu vasallam biz uchun aytib ketdilar. Aytdilarki, yoki bo'lmasa valadun solihun yad'u lahu. O'zidan bir solih farzand qoldirsa-yu, mana shu farzand
ota onasini haqqiga duo qilib turar ekan, uni amal daftari berkilmasdan turadi dedilar. Ota onangizni 100 yil, 200 yil, 300 yillab amal daftarini davom ettirishni xohlasangiz, siz duo qilishda davom eting. Va duo qilishni farzandingizga ham vasiyat qiling. Va duolar bar davom bo'lsin. Qancha umr ko'rar ekansiz, umringizni oxiriga qadar har kuni duo qilsangiz ota-onangizni haqqida ularni savob daftariga yozilib borar ekan. Bu ishni hammamiz qilishimiz mumkin de azizlar. Ota-onamizni haqqiga duo qilishlik uchun bizga faqatgina mehr, yumshoq qalb va albatta sidqi dil ila Alloh haqqi azza va jallaga yuzlanib, Allohim, ota-onamni mag'firatingga olgin. Gunohlarini kechirgin. Men qilgan barcha savob ishlarimni ularni daftariga yozgin deyishlik ila bo'ladi. Ota-onangizni daftarini yopmaslikka harakat qilingki, Alloh siz olamdan o'tgandan keyin sizni savob daftaringizni ham yopishlikdan o'zi saqlab tursin. Farzandlaringizning duosi ila bardavom bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.